وای دادم منو کولا شیرلیگینه وای دالی دادم تو کون امرین دست خون یگم کلیپتی ده بچم انا شیرم کلی خیم برم تمام بولسان آز من اینمگه چکم کب خیم 5-6 yildagi akayni to'y qilamiz. Ana o'sha to'yda yesa qo'ying. Hozir to'yga pul yig'ishimiz kerak, hay. Dada, mana 1-chi oyligimni ham oldim. Katta akamni ham uylantirdik. Agar iloji bo'lsa, xo'p desangiz, mana shu pulda biz ikkitagina narsani olib, bir donagina qovun yesam maylimi, dada? Rasiyagim kelyapti-da. Yomon bir teshik tomon bola bo'lding. Hey, katta akangni uylantirgan bo'lsak, kichkina akangni ham uylantirishimiz kerak-ku. 6 yil ana mana degancha kelib qoladi. Bilib yo'qol. Men dadam, men keldim o'g'lim. Jon dadam, mehribon dadam. Dadam, mana 5 yil Rossiyada ishlab keldim. Shuncha pul jo'natdim. Katta akamga katta to'y qildik. Kichkina akamga undan ham katta to'y qildik. Endi iltimos, bir donagina qovunga pul bering. Bitta qovun yeng, dada. Sen bacha bir qovunga to'ymading-da. Sen bo'lding qovun bo'ldi. Hali bir marta ham qovun avrimadingiz-ku, dada. Qovun yemadik hali. Hamsoyamiz Abdurasul bor-ku. 800 kishilik to'y qildi. Biz sanagini 1000 kishilik qilamiz, hay. Dur bo'ladi. Bu safargi to'yimizga bir dona kam odam ayting, 999 ta ayting. Shu bitta qovun yilik dada. Och o'tirsang o'tirasan, lekin bizani to'y mahallada bitta bo'lish kerak, qaymi? To'yga pul yig'ishimiz kerak. Oldinga tushay, kir. Biz shu ekanda bu 10 yil kuchukda ishlaysan, yemaysan, ichmaysan, pulni yig'asan, to'y qilasan, hammasini bir kunda chachasan, sarflaysan, keyin o'tirasan. Menday qilib. Dadajon, mana to'ylarni qildik, uylarni soldik. Bittagina qovunga pul berib ketmang, armon bo'lib qolmasin, odam bo'lib qovun yeyling, dada. Bolam, sen ham qiynalib ketding. Mayli, senga bitta qovun olib beray. Ye, qo'lingiz qaltiramasdi, dada. Voy, dadajon, tabriklayman. Qaynog'i o'g'illi bo'ldi, de, uring! Mana. Oh, bolla. Dada, men bir qovun olib kelay bo'lmasa. Mana. Ana endi o'g'ling to'yiga pul yig'amiz.